svetochik qoluvdi. Biqini olib qoluvdi. Darvozam ochilmay qoluvdi. U seni probleming. Ana shu va'damizni turmay qo'yish odatimizga kirib qolgandan keyin boshqa xalqlardan qolib ketdik. Ha? Ma'lum sroqqa putkizib beraman dedimi neymiz? Mashinangizni. O'sha sroqqa putkizib beradi-chi u. Inakin u realli vaqtda aytadi, 3 kunda bo'ladigan bo'lsa 3 kunda, bo'l kechgacha qilib qo'yamiz demaydi. Chunki u gapirgan gapiga javob berish kerak edi, o'shuning uchun o'ylab gapiradi. Ha bo'ldi dedi, 3 kunda qilib qo'yamiz dedi. Ustalar. Bu mashina ustasi oladimi, elektrik oladimi, u adelka qiladigan bo'ladimi? Juda ham kam aytgan vaqtdagi ishini bajarib beradiganlar. To'g'rimi? Inechi, o'sha bergan ahdingizda turmasiz. Ahdingizga vafo qilmasiz, omonatni ado qilmasiz, topayotgan pulingizdan baraka ham ketib qoladi. Zamzam Market'tan navbatdagi aksiyani kutib oling. Yangicha ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni uy manzilingizgacha bepul dastavka yo'li bilan yetkazib berishni taklif etamiz. Bizdan sovg'a xarid qiling. Qo'shimchasiga bonuslarni qo'lga kiriting. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning omonatdorligi va buni muqobilida yahudlarning xiyonatini ko'ring. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Madinaga Munavvaraga hijrat qilib bordilar. Madinada yashayotgan yahudiylar ham u zotni ko'rgani borishdi. Ana shularni Banu Nazir sayyidlaridan bo'lgan Hayy ibn Ahtab o'zining ukasi Yosir ibn Ahtab bilan Rasulullohni ko'rgani bordi. Borib kuzatdi va ularning kitoblarida yozilgan hamma alomatlar, yangi keladigan oxirgi payg'ambarning hamma alomatlari Rasulullohda bor ekanligini ko'rishdi. Va uyga qaytib kelishdi. Bu qissani ana shu Hayy ibn Ahtabning qizi Sofiya onamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga keyin turmushga chiqqan bu yahudiy ayol aytib beradi. Otamni eng yaxshi ko'rgan farzand dedim. Qachon ko'chadan kirsa, otam yugurib borsam ko'tarib erkalatardi, bag'riga bosardi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelgan kunda otam bilan amakim uyimizga kirib keldi, g'amga kirgan holatda. Borsam qarab ham qo'ymadi menga. Ovora edi shu g'ami bilan. Otam amakimdan so'rayapti. U o'sha odammi? Amakim ha dedi. Tavrotda aytilgan payg'ambar shumi? Amakim ha dedi. Hamma alomatlar to'g'ri kelyaptimi? Amakim ha dedi. Otam so'radi. Nima qilmoqchisan endi? Amakim javob berdi. O'lgunimcha unga dushmanlik qilaman dedi. Payg'ambarligini bilib turib, Tavrotda aytilgan hamma alomatlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga dalolat qilayotganligini ko'rib bilib turib ham xiyonat qildi. Nimaga xiyonat qildi? Allohga xiyonat qilishdi. O'zlari bilgan ilmga xiyonat qilishdi. Va mana shu haqiqatni odamlarga yetkazishmadi, kufrda qolishdi, o'zini yahudlarni ham kufrda qolishiga sabab bo'lishdi. Omonatdor inson bilan xiyonatkor inson barobar bo'ladimi? Abdulloh ibn Muborak, ulug' tobiinlardan. U kishi aytadi, Shomda ekanman, yozishlik uchun bir odamning qalamini oldim-da, esimdan chiqib ketib qolgan. Safarga ketdim. Fors yerlariga yetganda haligi qalam esimga tushdi. Shom, bilasizlar, Suriya, Iordaniya, Turkiyani bir qismi. Boringki o'sha Iordaniyada deylik. Eronga yetib borib turib, qalamni qaytarib berishlik uchun orqaga qaytdi. Ustalar. Ustalar har xil bo'ladi. Har xil bo'ladi ustalar. Mana oddiy temir tesanglaringiz deydi. Oshgan deydi. Olib keting deydi. Dedi. Olib ketadi xolos. Yo'q, qolasin desa sizga halol. Indamay olib qolsangiz, metallonga topshirsangiz halol bo'lmaydi. Chevarlar, qiyqimlar, omonat sizga u. Omonat sizga u. Notor o'lchab qiyib qo'yuvdingiz, yetmadi. Jinni material yetmay qoldi, yana olib kelib berasiz deysiz. O'zi kim aybi bilan ketdi? Ho-ho, biz topayotgan pulimizda baraka yo'q bo'lsa, faqat o'zimizdan qidiraylik. Bo'lmasam qarang, musulmonmiz. Besh mahal namoz o'qiyapmiz. Haromdan tiyilyapmiz. Ammo mana shu nozik joylarda siyg'alanib ketyapmiz birodarlar. Omonatdor odam bilan xiyonatkor odam barobar bo'ladimi? Hech qachon barobar bo'lmaydi. Vallazina hum li amanatihi va ahdihim ra'un. Ular o'zlariga ishonilgan omonatlarga va o'zgalarga bergan ahd va paymonlariga rioya qiluvchi kishilar. Savdogarlardan biri hikoya qiladi. Bu ham voqea qissa. Biroq menga 100 ming qarz berib turgan edi dirham. 100 ming dirham. Falon muddatda qaytarib beraman deb oldim. Guvoh ham yo'q, yozib ham bermadim qog'ozga. Muddat kelganda haligi odam qarzingni to'la dedi. Qanaqa qarz dedi. Inkor qildi. Mendan 100 ming olgansan, falon muddatda berishing kerak edi, muddat keldi, men tanomadim. Guvohing bormi? Yo'q. Qo'lingda qog'ozing bormi? Men oldim degan yozib bergan. Yo'q.
tanamadım. Doğru yapar ekanligini bilyapman, ammo tondim. Ketdi. Bir qancha vaqt o'tdi, tijoratimdan 500 ming dirham zarar ko'rdim. 500 ming 5 barobar zarar ko'rdim. Shunday bo'lsa ham 100 mingni qaytarib bermadim. Oylar o'tdi, kunlar o'tdi. Baxtsiz hodisaga uchrab 3ta bolamdan ajraldim. Ayolim, bu musibat faqat mazlum kişinin kılgen duası sebepliği de bilemem. Amanatke hıyanat kıldın dedi. Demek buradalar, amanatke hıyanat kılınsa, ahdge vahva kılınmasa, bunu dünyada hem elbette körülüyor. Koştuğun akışıda mükafatı var, cezası var. Emin bilen, hain hiç kaçan barabar bu miydi? Ömer İbn-i Hattab raziyallahu anh'ın adatıydı, tümde Medine köçelerine eğlenişlik, halife bu durganlar edin. Ana şu köçelerine eğlenip yürürken tümde, bir hanını aldım ötekken de içkarıda, devaldı içkarısı da ona kızını yablaştırırken içtik kaldı. Ona sayıdı yaptı. Kızım bugün az rabı olup kaldı da az güne su koş vermeyeli mi? Kıza aitti, ahir amiril mu'mini bunda kılıçtan kaytarken ki o. Ona aitti, ha amiril mu'minin karnan körü oturuptu. Kıza aitti, amiril mu'minin körmeyken bosa amiril mu'mininin Rabbisi körüp durup diyor dedi. Ömer İbn-i Hattab bunu eşti de şu eşke bir etibar verip belge koydu, ketti. Keyin sürüştürdü, ana şu üyde yapırken kız, kuyovu yok idi. Oğullarından Asım'a nikahla verdi. Ve bana şu süt satadığın ayağınla kızdan Ömer İbn-i Abdülaziz doğuldu. Ana amanatlarla buradalar. Ana amanatlarla kendi boyu. Kişi, dini de yok atadığın birinci narsası bu amanatlarlık. Namazını yok atmasakken birinci bolu dini de. Okularırken namazda. Rozasını tüket tohtatıp koymasakken, rozasını yok atıp koymasakken. Amanatlarlık yok alıp kalarken. Şimdi zamanlar kelerde de gen peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytilerken şu zamanlarda falan kışlarda bitti inançlı adam varmış. Şunu fe zamanlar kelerken şunu dediylerken buradalar. Falan kışlarda falan amanatlar adam varken. Hazır gündeyen buradalar amanatlarlık bara bara adamlar da arasında az evket yaptı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler addi el emanete ila men itemeneke ve la tahun men khaneke. Senga omonat qo'ygan kishining omonatini ado qil va senga xiyonat qilgan kishiga xiyonat qilma. Unaqa emas, musulmon odam yarashmas ekan bu narsa. Yutba'ul mu'minu alal khilali kulliha illa al-khiyanata wal kadiba. Mo eshitdinglar-da? Masalan, injiqmiz, g'ibat qilamiz, namozga yalqovmiz, yana bir ko'zimiz chatab, quloqimiz chatab. Yomon sifatlarimiz albatta bor. Ozmi ko'pmi, lekin bor. Rasululloh aytayaptilar, mu'min odam har qanday sifat bilan, har qanday yomon sifatma sifatlanib qolishi mumkin. Faqat yolg'on bilan xiyonat musulmonni tabiatiga o'tmasligi kerak. Tushunarlimi? Ko'p gapirish, injiqlik chidasa bo'ladi. Faqat nima musulmonni tabiatiga yuqmas ekan? Xiyonat bilan yolg'on. Abu Luboba Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Banu Qurayza bilan bo'lgan g'azotda bu yahudlarni qamal qildilar. Ve bir necha kun qamal bo'lganidan keyin ular taslim bo'lishadigan bo'lishdi. Rasululloh ularga aytdilar, "Meni hukmimga rozi bo'lib taslim bo'lasizlar. Xohlaganimni qilaman. Xohlasam avf qilaman, xohlasam qatl qilaman." Xanda g'azotida qilgan xiyonatlari uchun. Shunda yahudlar o'zlarining ishini bir maslahatlashlik uchun musulmonlarning ichidan Abu Luboba roziyallohu anhu'nun kelishigini talab qilishdi. Çünkü İslomgacha Abu Luboba roziyallohu anhu'nun Banu Qurayza yahudlar bilan bordi keldisi bor edi. Ularni oldiga Abu Luboba keldi. Abu Luboba ularni oldiga kelganida ular, "Ey Abu Luboba, agar Muhammadga taslim bo'lsak, sallallohu alayhi vasallam, nima qiladi deb o'ylaysan?" deyishdi. Abu Luboba roziyallohu anhu aytadi, "Sezmay qoldim. Qo'limni shunday kaftimni kekirtagimdan yuzib qo'ydim" dedi. Ya'ni taslim bo'lsanglar nima bo'ladi? Qatl qilinasizlar. Shunday qildim-u, payg'ambarimizning sirini sotib qo'yganim, xiyonat qilganligimni tushundim, ortimga qarab ketdim. Rasulullohning sirini sotib qo'yganligi uchun, xiyonat qilib qo'yganligi uchun Rasulullohning oldiga borgani uyalib, to'g'ri Masjid-i Nabaviyga, Madinaga bordi. O'zini ustunga bog'latib qo'ydi.
Rasululloh kelib yechmaguncha men yechilmayman. Imer bir asr qatoridaman. Xiyonat qildim Rasulullohga. Alloh taolo oyat nozil qildi. Astaydu billah. Ya ayyuhallazina amanu la takhunulloha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ey mu'minlar, Alloh va uning payg'ambariga xiyonat qilmangiz. Allohga xiyonat qilmanglar, payg'ambarga xiyonat qilmanglar va bilgan holingizda sizlarga ishonib berilgan narsalarga xiyonat qilmangiz. Alloh va payg'ambarga bo'lgan xiyonatga yaqin olib kelinyapti insonlar bir-biriga xiyonat qilishi. Biroq endi menga adib qo'yadi. Bo'ldi deysiz. Qarang, biroq endi men deyishi shart emas. Sizga gapirayotib turib, u yerda qarab qo'ydimi? Bo'ldi omonat shu. Abu Lubaba masjidda bog'lanib turibdi. Namozga bo'shatib qo'yishadi. Namozini o'qib yana baylab qo'yishadi. Qazoi hojatga boradi, yana baylab qo'yishadi. Boshqa payt balangan holda turadi. Musulmonlar hech qaysi gaplashmay qo'yishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechalarining birida Ummu Saloma onamizning uyida turar ekanlar, oyat nozil bo'ldi. Abu Lubobani gunohi avf qilinganligi haqida. Astag'du billah va oxiruna atarofu bi zunubihim. خلطوا عملا صالحا واخر واخر سيئا اس الله ان يتوب عليهم ان الله غفور رحيم yana boshqa bir kishilar borki Abu Luboba gunohlarini e'tirof qilurlar ular yaxshi amalni boshqa yomoniga aralashtirib yuborganlar Alloh ularning tavbalarini qabul qilsa ajab emas albatta Alloh mag'firatli mehribondir Abu Lubobaning tavbasi qabul qilindi xatosi nima edi Omonat aytilgan sirga xiyonat qilgan edi. Nima uchun inson xiyonat qiladi? Sabablari ko'p. Asosiylari hasad. Mol-u dunyo mansabga bo'lgan tama, johillik, kibr. Asosiylari shular. Shu narsadan kelib chiqib inson xiyonat qiladi. Hozirgi kunda birodarlar ko'p odamlarga xiyonatkorlik ustas farayinlikka o'xshab qolgan. Xiyonat qilib, xoyinlik qilib, klientni aldab, bir so'm dunyoga 3 so'm olishlikdi, ustasi faranlik. Ishbilarmon deb qo'yadi. O'zi asli kim edi bu? Xoyin edi bu.